şu proyekti oylab topgan odamni. Odam tashabbuskor va amalga oshiruvchi akam. Endi doktor nepasrasi. Men moliya ketdi deyapsiz. Meni va roli moliyaviy maslahatchi. Faqat endi mutaxassislarga moliya sohasi bo'lganligi uchun o'sha nimada o'zi maslahatchi. Tez aytyapti, akangizni gapi bo'yicha ko'ngli sovib ketdi. Endi ko'ngli sovib shu holatga olib bordi. Proyekt hozir. Endi o'ylab ko'r. Shu holatga olib kelib qo'ydi-yu. Bank. Shu holatga olib kelib. Qaysi bank aynan? Asaka bank. Qiziqish qotdi dedi. Biz ishtiyoqimizni ko'rib qo'shish dedi. Bizda ham ishtiyoq qotdi dedi. Ishonchim qotdi dedi. Afsus, Rossiya, Turkiya, qo'shni davlatlar ular nima xulosaga keladi? O'zbekistonda bunday ishlarni amalga oshirish, loyihalarni amalga oshirish imkoniyati chegaralangan ekan. Bu hammasi qog'oz ekan, quruq gap ekan degan. Hozir meni yonimda mana shu yigit klinikasini maslahatchisi Rustam aka yigitib o'tiribdi. Bevosita hozir o'sha klinikani faoliyati bilan bog'liq, ya'ni o'sha bank, Asaka bankning kreditlari bilan bog'liq muammolar yuzasidan hozir Rustam aka bilan suhbatlashamiz. Rustam aka, mana shu klinikani faoliyatini bevosita boshlanishidan hozirgi kungacha bo'lgan jarayonlarda hammasida o'zingiz xabardorsiz, ya'ni shu oilani a'zosi sifatida ham va maslahatchi sifatida ham. Shu bo'yicha hozir bevosita o'sha klinikani faoliyati haqida va bugungi kundagi o'sha bank bilan bo'layotgan muammolar haqida gapirib o'tsangiz. Ushbu klinikamiz faoliyati 1999-yilda akam tomonidan asos solinib, shu Uchko'prik tumanida markaziy shifoxonasining xirurgiya bo'limida 4 xonani ijaraga olishdan boshlandi. Faoliyat davom ettirilib kelib, mana 2006-yilda mana shu binolar qurilib, bir qismi dastlab shetga ko'chib o'tilib, faoliyat kengaytirilgan. 2013-yilgacha qo'shimcha o'sha binolar kengaytirilib, faoliyat kengaytirilib kelingan va asosiy o'sha xizmat ko'rsatish yo'nalishi ixtisoslashgan xirurgik xizmatni ko'rsatishga qaratilgan bo'lgan. Bitta asosan o'sha murakkab xirurgik umumiy xirurgiya muolajalarini amalga oshirib kelingan. O'z faoliyatimizni o'sha yaratib berilgan imkoniyatlardan kelib chiqib, bittagi yaratilgan sharoitlaru tadbirkorlikka, tibbiyot sohasiga berilayotgan ahamiyatni inobatga olib, shu Qo'qondagi faoliyatimizni kengaytirish va innovatsion xirurgiya markazini tashkil etish loyihasini ishlab chiqib, amalga oshirishga kirishganmiz. 2018-yili hokimiyat va bizga xizmat ko'rsatuvchi Asaka Bank bilan murojaat bo'lib, shu taklif kiritildi. Loyihani shu viloyatdagi dasturlarga qo'shish to'g'risida va kerak bo'lsa o'sha bank tomonidan loyihani moliyaviy qo'llab-quvvatlash, tezlashtirish maqsadida taklifi va bank tomonidan tayyorligi bildirildi. Biz ham unga xursand bo'ldik. Loyihamiz o'sha biz o'ylagan miqyosda amalga oshirish imkoniyati bo'lar ekan. Undan ham kengroq, yaxshiroq qilsak bo'lar ekan degan nimada biz ham shunga qo'shildik. Va loyiha bir necha instansiyalarda davlat rahbariyatiga, xususan prezidentimizga ham bank hokimiyat tomonidan taqdim qilindi, ko'rsatildi. Buning natijasida shu bank bilan kredit shartnomasini imzoladik va dastlab 12 milliard qurilish qismiga belgilangan kredit moliyalashtirildi. Umumiy bank tomonidan 11 million dollar miqdorida o'sha bizning loyihani moliyalashtirishga tayyorlik haqida o'sha rozilik va taklif berilgandi bizga.
şu dastlabki birinchi qismini olib qurilish ishlarini boshladik. Bitta mana to'liq mana shu pastdan shu ikkita etaj ko'tarilib kelgan yarim etaj, demontaj bo'lib qolgan nimasi mana yopib kataloglar qo'yadigan bo'lsalar, o'sha polni kommunikatsiya o'tkazish imkoniyatini inobatga olib qilinib ketilgan. Har bitta xona mana xonalarga kiradigan bo'lsak, endi bitta oynalar ham qo'yilgan edi. Obyekt shunday qolib ketganida shamol hisobidan nimalar ochila ketib sinib ketayotganligi uchun yechib qo'yilgan. Romlari. Chunki juda ko'p nimalar romlar haliga qattiq shamol nimaning oqibatida tushib ketib, oynalar ochilib ketib, sinib nima bo'lganligi uchun yechib qo'yilgan hozir vaqtinchalik. To'satdan 20 yil mart oyida shu koronavirus pandemiyasi ham bizni davlatga kirib keldi. Mart oyining o'rtasidan e'tiboran cheklovlar kiritildi va qurilish ishlarimiz to'xtab qoldi. Buni oqibatida qurilish ish nafaqat qurilishlarimiz to'xtadi. Balki betdagi joriy faoliyatimiz ham to'xtadi. Tibbiy turizm faoliyatimiz ham to'xtadi. Shuni oqibatida o'sha juda katta miqdorda zarar ko'rdik. Shu pandemiya boshlangandan keyin ko'p narsa to'xtab qoldi-yu, lekin biz umid qildikki, vaziyat tez kunlarda yaxshilashib, yana normallashib, biz loyiha bo'yicha ishlarimizni davom ettiramiz. Va 21-yil yilning boshlarida, yanvar, fevral oylarida haqiqatan ham shu tarmonga qarab ketyapti. Dastlab o'sha Indiyaga reys ochildi, haftasiga bir marta biz o'sha haliga nima deydi, bemorlarni jo'natishda boshladik. Va ba'da ham qurilishlarni davom ettirishga tayyorgarlikni ko'rib boshladik. Lekin to'satdan Indiyada delta shtammi kelib chiqish oqibatida vaziyat juda keskin yomonlashib ketdi. Va yana bizni 21-yilga qilgan rejalarimizni to'liq boshdan oyoqqa teskari qilib yo'qqa chiqardi. Endi bu holatda biz bankka uzr murojaat qildik. Kelinglar bizga qandaydir yengillik yaratib beringlar. Lekin bank o'sha pandemiya tufayli kredit restrukturizatsiya bo'lganini tufayli o'sha pandemiya davridagi qarzdorlik keyingi 3 oyga qo'yib berilish va loyiha muddati yana cho'zib berilish, ishga tushirish muddati 1 yilga cho'zilganligini sabab keltirib bizning iltimoslarimizni inobatga olmadi. Ya'ni rad qildi. Biz har xil boshqa iltimoslarga, boshqacha ham murojaat qildik. Loyihani bo'lmasam, o'sha valyutada belgilangan qismini o'zimiz hisobimizdan o'sha qurilishni moliyalashtirishga yo'naltirish o'rniga bank kreditini yo'naltiraylik deb. Etda ham rad berildi. Har xil sabablar, restrukturizatsiya, resurs yo'q, buni istochniki yo'q, unaqa bu valyutada belgilangan so'mda berolmaymiz. U bo'lib nima qilindi, cho'zildi. Endi biz kutdik vaziyatni yana normallashtirishni. Lekin normallashish o'rniga bu yerda qarz tobora oshib borishni boshladi. Uni u bo'yicha to'lovlarni qilish qiyinlashish boshladi, chunki bor topayotgan pulimiz, joriy faoliyatimiz ham to'liq tiklangan yo'q. O'sha to'liq qarzdorlikni to'lashga yo'naltirilishga qaramasdan ham o'sha yerda qarzdorlik bo'yicha ham o'sha kechikishlar yuzaga keldi to'lovlar bo'yicha. Jami mana shu 18-yildan beri olingan 12 milliard kredit bo'yicha u bo'yicha foiz va boshqa asosiy qarz va boshqa to'lovlarni undirilishiga 804 milliard miqdorida yo'naltirilgan. Baholanki, u kelishuv bo'yicha kredit
sundirilishi loyiha amalga oshirish boshlangandan keyin undan keladigan daromad hisobiga sundirilishi belgilangan. Ha, belgilangan shunaqa, shu bo'yicha ham o'sha boshida o'sha nima deydi? Asosiy qarzni qaytarish bo'yicha imtiyozli davr ham nimaga faoliyat ishga tushishi o'sha loyiha ishga tushish muddatiga qarab belgilangan bo'lgan. Va belgilangan bankka taqdim qilingan o'sha texnik iqtisodiy asosnomalar bo'yicha ham shunday nimalar ko'rsatkichlar va rasyotlar berilgandi. Bu tabiiy, bu faoliyat u bo'yicha asosiy nima umuman man alayhi nima deydi, kreditni so'ndirish bo'yicha manba sifatida belgilanmagan. Natijasida endi mana shu qarzdorlik ish ketish. Qarzdorlik bo'yicha hech qanday to'lov to'xtamaydi. Siz majbursiz har oy o'sha belgilangan to'lovlarni amalga oshirishga. Albatta hech qanaqa nima deydi, imtiyoz yoki nimaga poslableniye berilmaydi. Va murojaat qilsangiz ham, murojaat har xil bahonalar bilan nima qilinadi? Qaytariladi va berilganda ham aytyapman yondashuv faqat bir tomonlama va nima deydi. Bitta loyiha уже haligi nima deydi ikkinchi o'ringa o'tkazib faqat shu to'lov qachon qilasan to'lov qilib berasan nimaga o'tolmaydi. Va yakunda mana hozir gaplashdik. Yakunda bank sud qarorini chiqartirdi kreditni to'liq oldindan undirishga va undiruvni garovga qaratishga erishdi. Erishdi. Erishib hujjatlarda o'sha ijro hujjatlarini o'sha majburiy ijro byurosiga taqdim qildi, ijro ishi boshlandi. Ijro ishi boshlandi, ijro ishi bo'yicha o'sha garovdagi mol-mulklar xatlanib sotuvga o'sha garov qiymatida chiqarildi. Lekin o'sha ko'rib turibsizlar, obyektlar katta. Obyektlar katta bo'lganligi uchun sotilishi ham birdan bo'lishi kerak. Bunaqa binolarda likvidligi pastroq. Endi katta narsa bo'lgandan keyin haligi xaridorchi ko'p bo'lmaydi. Ha, kamroq bo'ladi. Xaridor ko'proq. Bu degani haligi bir kunda sotilmaydi. Ha, chunki summa katta. Ha, summa katta keyin haligi jumalish. Lekin ishlatadigan odam uchun bu umuman buni hozir faktitski, zatratni metodi, xarajat metodini olib hisoblab chiqsa, undan ham yuqori bo'lib ketadi. Chunki bunaqa nimani qurish uchun xarajat bugungi kunda narxda hisoblasangiz, xarajat usuli bilan hisoblab chiqsa, ancha ko'p mablag' ketadi. Demak, to'g'ri aytdim. Ikkala obyekt ham o'sha auksionda sotilmadi, sotilmasdan keyin mulklar qarz evasiga o'zida qoldirish uchun bankka taklif qilindi. Bankka taklif qilingandan keyin o'sha qonunchilikka muvofiq 5 kun ichida bank tomonidan rozilik berilib, 1 oy ichida o'sha bankni bank tomonidan garovdagi mol-mulklar o'zini balansiga qabul qilish chorasi ko'rilishi kerak edi. Mana shu garovda turgan mulklarni o'sha mulkni olish vaziyatni qo'ldan chiqarib qo'yib, bu degani o'sha qonunda belgilangan bir oy muddatda ichida qarzdorlik hisobidan o'ziga o'zini balansga qabul qilish choralarini ko'rmasdan qonunchilikda o'sha garov shartnomasi bekor bo'lib ketishiga yo'l qo'yganligi sababli bank endi o'zini vaziyatni to'g'irlash uchun o'zini oqlab olish uchun bizni endi shu korxonani pullar maqsadsiz ishlatilganda ayblashga harakat qilyapti. Endi maqsadsiz ishlatilgan bo'lsa, mana bundan oldin obyektni ko'rdik, betni ko'rildik. Shuncha nima mana shu yerga kirgan. O'sha kreditlar hisobiga qilingan, mana shu obyektlar masalan. Bir qismi endi kredit hisobiga faqat qurilish materiali chiqqan. Ha? Qurilish obyektidagi qolgan hamma ishlar o'sha biz o'zimiz korxona hisobidan va investorlar hisobidan bo'lgan. Bundan tushunish mumkinki, bankning xatti-harakatlaridan
siz norozisiz. Bankgacha bo'lgan. Da bankda xat harakatlarda norozimiz. Bankda chunki xat harakatlari birinchi o'rinda boshida o'sha hamkor sifatida. Da? Loyiha bo'yicha birgalikda javobgarlikda mas'uliyatni olmaganligi va yilma-yil o'sha loyiha, o'sha kiritilgan dasturlarni bajarilishini ongli ravishda sabotaj qilib kelganligi va buni natijasida umumiy shu loyiha umuman to'xtaganligi va to'xtashi qolib bizning faoliyatimizni to'liq kasodlikka yo'naltirganligi. Bankrotlik holatiga olib kelib qo'yilganligi va to'liq mavjud mol-mulklardan ayrilish holatiga olib kelib qo'yganligidan norozimiz. Va u ham qolib, endi hozirgi kunda mana o'sha kelib chiqqan vaziyatdan chiqib, garov shartnomasi bekor bo'lingan bo'lsa, garov reyestriga tegishli yozuvlar kiritilsa, bu bizga nima imkoniyatni beradi? O'zimizni mulkimizdan o'sha mulkimiz bo'yicha to'liq tasarruf etish huquqidan foydalanish imkoniyatini beradi. Bu degani biz o'zimiz uni sotib, chunki bozor qiymatidan kelib chiqadigan bo'lsak, o'sha mulkimizdan birortasini sotadigan bo'lsak, bank oldidagi majburiyatni to'liq yopvorish imkoniyatiga egamiz va eng asosiysi faoliyatimizni saqlab qolish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni hozirgi sizni bankdan talabingiz shuki, sizni yo'lingizni to'sib turgan hozir bitta bank bo'lyapti-da, sababi bank bo'lyapti. Sizga yo faoliyatingizni loyihani amalga oshirish uchun kredit bermadi, rad qildi, boshqa sabab bahonalar bilan endi bu narsadan to'liq bosh tortib desa ham bo'ladi. Va bu tomonda garovni ham o'zini balansiga olib qarzni so'ndirish o'rniga yana bu narsani cho'zib yoki sizga imkoniyat bermayapti yoki o'zi foydalanmayaptida. O'zi ham foydalangan yo'q, biz ham imkoniyat bergan yo'q. Yo o'zi foydalanganda ham biz qarzdorlikdan chiqib ketardik. Yoki tasarruf etish huquqi o'zimizda to'liq bo'lganda ham biz vaziyatdan chiqib ketardik. Chunki biz sotish endi mana nima qiling, hozir kunda bugungi kunga agar mustaqil baholovchini jalb qilib baholatadigan bo'lsak, ikkala obyekt bo'yicha bozor narxi, bozor qiymati 40-45 milliard so'mga teng bo'ladi. Ikkita obyektni bahosi. Vaholanki bank oldidagi qarzdorligimiz shu qo'shimcha shu paytgacha bo'lgan foizlar bilan 13-13,5 milliarddir. Ularni aytishi bo'yicha. Aytishi bo'yicha endi ular o'sha paytdan beri haligi to'xtatilgan beri foizni hisoblashni to'xtatgan yo'q. O'zib kelyapti. Va foizni yuqori foizda hisoblayapti. Muddat o'tgan qarzdorlikda ham penya hisoblayapti. Shularning hisobiga hozir bigretda 13 ming qasddan bu narsa qasddan bizning qarzdorligimiz oshishga olib kelyapti. Va qarzdorlik oshib kelish hisobidan o'sha nima deydi? To'liq nima deydi? Faoliyatni to'xtatib, hamma yo'qdan ayrilib va yana qo'shimcha qarzdorlik bo'lib qolish nimasi turibdi. Ya'ni hozirgi aytib o'tganlaringiz sizdan sizni talabingiz, bankdan sizni talabingiz shuki, garovni reyestrdan chiqarib berishini siz talab qilyapsiz. Albatta. Ya'ni o'sha o'zingiz mustaqil garov reyestrdan chiqsa, o'zingiz mustaqilni baholatib sotib, bevosita o'sha qarzdorlikni qoplash maqsadida. Albatta. Sizni talabingiz. Albatta. Endi men sizdan so'ramoqchiman. Mana shu bo'lib o'tgan holatlardan kelib chiqib, yakuniy xulosangiz nima? Endi yakuniy xulosamiz nima qilsak bo'ladi? Bitta davlatimiz rahbari tomonidan juda ko'p tashabbuslar bildirilyapti. Islohotlarga qadamlar solinyapti. U islohotlar to'xtagani yo'q. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, rivojlantirish, tibbiy sohasini, qolgan ijtimoiy sohalarda rivojlantirish bo'yicha. Lekin pastdagi ushbu islohotkorlarga bo'lgan munosabat umuman teskarisini ko'rsatyapti.
bizga o'xshagan o'sha 24 yil davomida muvaffaqiyatli faoliyat yuritib kelgan va ushbu islohotlarga tashabbuslarga ishonib yanada faoliyatimizni kengaytiramiz. Bittagi faoliyatimizni o'sha xalqaro darajadagi standartlarga olib chiqamiz. Kerak bo'lsa tarmoq yaratamiz. Meditsina klasterini yaratamiz degan umidlarimiz. Ta'lim muassasasi, bir necha shifoxonalar, laboratoriya tarmog'i va shunga endi boshdan konsepsiyasi ishlab chiqilgan konsepsiyani ko'radigan bo'lsa, o'sha tibbiy xizmat ko'rsatishni har bir pog'onasida birlamchidan tortib, o'sha ikkilamchi va yuqori texnologik tibbiy xizmatlar sohasigacha bo'lgan loyihalarimizga yoki o'zi nima deydi niyatlarimiz yo'qqa chiqdi. Kuchga chiqdi. Umuman hech qanday haliga nima deydi bitta ishtiyoq qolmadi. Va nafaqat bizda bu narsa. Endi o'ylab ko'ring, tasavvur qiling, bu loyihani amalga oshirish jarayonida biz qancha chet el hamkorlar bilan birga ishladik. Bu hozir aytib o'tgan hamkorlardan tashqari boshqa o'sha faoliyatlarda bitta yo'lga qo'yish, kadrlar tayyorlab berish, o'zaro hamkorlik munosabatlarini o'rnatish bu degani o'sha Rossiya, Turkiya, qo'shni davlatlar O'zbekistondagi boshqa tibbiy muassasalar bilan o'sha o'zaro hamkorlik munosabatlari bo'yicha ham bir necha tashabbuslarni o'sha paytda boshlaganmiz. Ular nima xulosaga keladi? Xuddi bizga o'xshagan xulosaga keladi. Ha, O'zbekistonda bunday ishlarni amalga oshirish, loyihalarni amalga oshirish imkoniyati chegaralangan ekan. Bu hammasi qog'oz ekan, quruq gap ekan degan. Bu narsani biz prosa shunchaki aytganimiz yo'q. Bu bo'lgan o'sha nimadan keyingi narsalarda, chunki u hamkorlarimiz ham bizga ishonch bildirib boshida davay, keyin qarasakki jarayonda muammolar yuzaga kelyapti va muammolarga yechim o'rniga patnoshka qo'yilyapti naoborot. Endi ular aytadiki, bo'ldi mana turib sekin o'sha nima u bizga bildirgan fikrini ular faqat bizga bildirganicha qolmaydi. Qolganlarga ham kimdir nima qilsa ularga tavsiya yoki bir nima bilan chiqadigan bo'lsa O'zbekistonda mana sizlar tajribalardan borgan nima deysizlar desa qanaqa xulosa berishi mumkin. Bu loyihani shundoq amalga oshirib ketdik. Lekin shitta endi hokimiyat nima qilsa kesib kelib tursa oldingizga. Davay loyihani davlat dasturiga kiritamiz. Davlat ahamiyatli masala bo'ladi. Siz poddershka olasiz. Qo'llab-quvvatlaymiz. Mana bank tomonidan imtiyozli kredit beriladi. Siz o'ylagan rejalar tezroq ham va kengroq ham amalga oshirasiz degandan keyin kim unga ko'nmaydi? Endi to'g'risi. Faktiki agar shuni qilmaganimizda hozirgacha o'zimizning kuchimiz bilan qarz bo'lmasdan qilgan bo'lardi. Bir chekkadan boshlab mana shu paytgacha qilib kelganimizdek bir chekkadan boshlab qilib olib ishga tushirib olgan bo'lardik. O'sha klinikaga ishga tushgan bo'lardi. Qisman bo'lsa ham ishga tushgan bo'lardi. U haligi nima deydi? Bu ular murojaat nima qilgan nimada bo'lmasa ham endi pandemiya boshqa faktorlarni hisobga olgan bo'lsa ham, lekin o'sha qo'lamda bo'lmasa ham baribir amaliyot madid faoliyat oshirib kelayotgan bo'larmidik. Bitta hamkorlar bilan ishlashimiz ham ancha oson bo'lardi. Ular shunchaki haliki nima deydi, qiziqish qotdi edi. Biz ishtiyoqimizni ko'rib qolishdi edi. Bizda ham ishtiyoq qotdi edi. Ishonch ham qotdi edi.
Afsus. İşancam oldu, iştiyokam oldu. İştiyok endi umuman. Çünkü razıçıravani cüdü koptu. Bunu Ali namayam kıbomaydı. Ali siz 3 yıl hareket kılas. Da. Endi Ali hikmet dedi. Как белка колесе dedi. Yürüp nama kılas. Lekin sizi uşa paroçini kurupke kırgızı alıp aylantırıp nama kıgandan kin. Lekin o şunca hareketinizi yürgenizi, terlegenizi neticesi bulmaganligini ve bunu hesapka olmasından fakat kendim sizge nama durup ayıplar durgenden kin. Nama kılasın. Ayıp o zinde. Ayıp o zinde. Ha. Hop ayıp o zinde bose yan. Ve ette buradan hiç narsa kütmezsen o zaman kılardık. Ya ayıp o zinde bose yan. Başı da uşa taşabuz kulla kuvvetle gelirler, motivasyon bir gelirler, kulla kuvvetleyemez, yoldan birermez, molelaştıramız, başka. Ular uzun, uz davrada uzun açıkosuna bugün. Bolu siz uzun yakılası kızılmazsınız. Ne etmokçumam? Siz uşa kızıkmazsınız. Ertege kimdir soruyor digan bosa, ayıp sizde yok ki bakanı topla uğradı. Tadırkarda uzunu koyun da ayıp. Bakanı topla uğradı. Ula rahbariyatke, yani prezidentke, prezidentatçı akıllı, tadımı atıklı. Oz vaxtada uzunu namasını abogen. Abogen. Oldu, bir ağa uşa kızıkmaz. Siz sorak koruyun. Uşandan beri, tohtagandan beri kim nama muammayın var, nama yordamdı, kim sorak geldi dedi. Doğru bizim aleyge nima dedi, dotvoy qiladigan odamlar emasmiz. Birinchi o'rinda o'zimizga nima qilamiz? O'zimiz harakat qilamiz, o'zimizni kichik kuchimizga ishonishga harakat qilamiz. Birovga qarab o'tirgandan, najot kutgandan ko'ra birinchi o'chirda harakat qilishimiz kerak deb bilamiz. Qilib kelyaptingiz. Va qilib kelganmiz. To'g'ri harakatingiz. Endi o'sha vaziyat bo'lmaganda shuncha harakatimiz boshqa natija berarmidi degan nimadamiz. Xulosadan kelyapmiz-da. Aniq boshqacha harakat natija ham berardi. Chunki o'sha qo'limiz zaldok va boshqa majburiyatlar bilan baylanmagan bo'lgandan keyin hamkorlar bilan siz boshqa pozitsiya nuqtai nazardan gaplashasiz va ular bilan boshqacha uslubiyani kelishasiz, kelisha olasiz bemalol. Siz etti, nima deydi, vaziyatdan kelib chiqib, bemalol u tomonga, bu tomonga nima qila olasiz. Bu yerda hamma narsamiz, именно переговорный позициямиз ham chegaralangan.